Bugün 24 aprel 2023 yıl. Sağlam turmuş klinikamız doktor Jalilovning qabuliga navbatdagi bemorimiz bizga epilepsiya diagnozi bilan tashrif buyurgan. Bu birinchi qism, ikkinchi marta kelishlari Navruzda yotib ketishgan bir oy oldin. Qanaqa shikoyatlar bilan keluvdinglar opa? Mana shu epilepsiyada sudirga berib bezovda bo'lib, kechasi uyqusida bezovdalarida shunda yotib ketdi bu ikkinchi kelishimizda mana endi. Nima bo'lyapsan? Salom bering, gapiring. Ha. Assalomu alaykum. Meni ismim Farukbek. Men boshim og'riyapti. Bu bir istiman chiqardi. Dalini ko'tariladi. Hozir doim yetib. Hozir yaxshiman. Hammasiga rahmat. Zo'r. Doktor Jalilovga rahmat-a. Rahmat. Klinikamiz tavsiya qilasizmi? Yana kelamiz. Daholis. Necha yoshlar? 15 yosh. 15 yoshlar. Yana qanaqa shikoyatlar bo'lgan opa? Yo'q, mana shu semirib ketyapti-da, semirish. Ha. Injiqligi bor, baqiraqligi bor. Ha. Endi shuda. Ha. Yorug'likka chiqqanda. Bo'ldi gapimiz, kuzgandi opa. Yaxshi. Yaxshi, deya. Rahmat. Ovqatlari yaxshi ekan. Shukrlar tog'iga, alohida rahmat. Xo'sh, o'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Ha. Bosh aylanishlaringiz yo'qmi? Og'riqlar yo'qmi hozir? Yo'q. Nima uchun keldingiz klinikamizga bu safar? Davlanam ketanlandi. Yo'q, hozir nima keldi? Yana bir ko'ringan. Nimaga keldik hozir? Ko'ringani keldim. O'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Ha. Ular ko'paymi? Ha. Go'sht. Kanzalar ko'p yeman desa yo'yapti. Karam salat ko'p yeyapsizmi? Akan keldi. Ha. Yo'lda mana shu toshi bor dedi, uni ham davolayapti. Opa. Opa. O. Akam o'ldi. Biz kuzatib turgan hurmatli obunachilar Farruxbek bemorimizga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Yaxshi bo'ling, rahmat.